Ha yor yor yoringman. Kelgin yor o'ynaylik. Ha yor yor yoringman. Kelgin yor o'ynaylik. Man sani sevgan yoringman. Kelgin yor o'ynaylik. O'sha man sevgan yoringman. Kelgin yor o'ynaylik. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Biza xizmatdan chiqib, yana состав bilan do'stlar davrasida Qoratosh restoraniga tashrif buyurdik, chunki dam olishimiz kerak. Qoratosh restorani ertalab soat 5 gacha ishlaydi va Qoratosh restoranida 5 xil кухня bor. Bu o'zbek, uyg'ur, yevropa, turk va albatta Yaponiya кухня si, ya'ni sushi. Qoratosh restoranida nafaqat ertalab soat 5 gacha oilaviy yoki do'stlar davrasida kelib tanovul qilishingiz mumkin. Yana pastda maza qilib raqs tushishingiz mumkin. Undan tashqari futbol, El Clasico, har xil janglar, bularni hammasini bemalol tomosha qilishinglar mumkin. Yaqinlar bilan kelib kalyanni qitmirlarini chekadigan joy ham bu Qoratosh restorani bo'ladi. Xullas do'stlar, Qoratosh restoraniga faqatgina tashrif buyurish kerak, chunki ko'p gap ko'p. O'zini hurmat qilgan inson Qoratosh restoranini tanlaydi.